Yo, barchaga salom bolalar. Bugungi videoda biza serverimizni obzor qilamiz. Do'stlar, serverimiz ancha yangilandi. Qani bo'lsam obzorda ko'rib chiqamiz. Bizada kitlar bor, player, youtuber, modder va imperator kiti. Hop. Bizada hozircha kit va anarxiya bor. Box ga nima bo'lsalaring, box ustiga o'chib ketdi do'stlar. Yangidan yaratishga harakat qilamiz. 2-3 kunda ishlaydi box ham. Kit ga kiramiz. Biz boshlandik. Salomlashishdan. Mashina mana do'stlar, kit ni ko'rishmayapman. Bemalol bu yerda ham ko'pchilik bo'ladi hammasi. Mana bemalol ko'pchiliklar o'sha. Hoppa. Obdenlar. Mana. Anarxiyaga kiramiz. Anarxiyani ham kattasi yangilangan ana. Bizlar ko'rishlar mumkin. Bu yerdan RTPga borasizlar. Va mana mine ham kattalar, ancha katta. Va mana bu yerda mine qilib, bu yerga sotasizlar. Shunday mana hozir ko'rsam. Hop. Qilamiz. Shunday bir stack masalan diamond qildilar, shuni kirasizlar, shunga qo'yasizlar, yana bosib ketasizlar. 3.360.000 yo'q. Shuncha pul berasizlar. Ana ko'p ko'ryapti. Bu owner Sardor bu yerda mine qilib, bemalol ko'chaversa bo'ladi. PP. Mana do'stlar, PP. Buni juda zo'r qila olmadik o'zi. Va yana bizada shular edi hozircha do'stlar. Albatta box ni qo'shamiz. Uning uchun odam aktiv bo'lishi kerak. Do'stlar, bizga hozircha bitta modder va ikkita imperator kerak. Kirsalaring beramiz. Shuning uchun tezlashib qolinglar. Agar video yoqqan bo'lsa, kirsalaring serverga IP show.cho'z.alternos.me